Ravshanbek, barlarda eng zo'ri va narxlari arzon, yaxshi kassada bormi deganlar uchun albatta bor. Barlarda, rollarda, yog'larda sizlarga tanishtirib o'tamiz va antifrizlar hozir ko'pchilikka kerak bo'ladi. Husanbek aka bilan ma'lumotlar berib o'tamiz. Birinchi o'rinda manzilni ham aytib qo'yaveringlar. Kimcha manzilni aytib qo'ying. Farg'ona shahar, Jo'ydan bozor. Bozor nomiga kelib telefon qilsangiz, chiroyli ko'rsatib beramiz. Barcha assortimentlar bor, faralar hamma yo'q bor. Bemalol ishlar bitib ketaveradi. Hop, birinchisidan boshlaylik. Birinchisi qana bo'ladi? Birinchisimiz KB5 tvari bo'ladi. Eng 6-chi pasi, eng full variantidan bu. Full varianti. Bunda ham shu telefon qo'ysa zaryadga qiladigan joylari bor. Qo'lni jostikli bo'ladi. Hop, hamma yoq ishlaydi, ha? Bularimiz hamma yoq ishlaydi. Nech pul qilib berasiz? Buni 380 dollardan jinni tushib beramiz. 380 dollardan qilib berlar. Asosiy qana mashinalarga qo'ysa bo'ladi. Avtomatik garovka mashinaga qo'ysa bo'laradi. Bo'laradi. Hammasiga qo'ysa bo'ladi. Bu keyingisi? Bunimiz mali bu 2 ni oddiy variantiniki, premier emas, prosvoy variantiniki. Ularimiz 270 dollardan ularimiz. Bunimizniki premierga buni 300 dollardan qilib beramiz. Bu zontik ichida bo'ladi? Yo'q, zontik addelni. Ha, addelni bo'ladi zontiklar. Xo'p, bu narsalarni qo'shib ham bera olamiz sizga. Bonus qilib beriladi. Bonus qilib beriladi. Bunalarchi? Bunimiz Malibu'da amerikanskiy variantiniki, ko'rinishi ham jicha boshqacharoq bo'ladi, soddaroq bo'ladi. Ham bagir kul chatrlari o'zida bo'ladi buni. Hamma yoq ishlaydi. Bunimizni 180 dollar qilib beramiz. Rangi shu ajralib turadi, premier bilan prosvoydiki. Ha. Bularchi? Bularimiz Malibu 1niki, bu ham eng lyuksidan, avtomat garovkanikidan. Bularimizni 120 dollardan qilib beramiz. Qiberlaveradi. Qiberlaveradi. Bunimiz Tracker 2niki. Buni 180 dollar qilib beramiz. Holati yangida, hali salafanlari olinmagan. Ha, salafanlari olinmagan. Xo'p, endi qarang aka, rollarni aytdingiz-chi, birinchi rolimiz bu Malibu 2 rolimiz kelgan. Bu ham abagriblar ishlaydi, hammasi zo'r. Ko'ryapsiz, o'zingiz eng lyuks maniki. Fazil hammasi ishlaydi. Elektr agar Malibu'da o'ziga qo'yadigan bo'lsa, hammasi ishlaydi. Endi boshqa mashinaga perezelga qilinadigan bo'lsa, elektriklar bilan maslahatlashib qo'yish kerak. Bunimiz narxi 200 dollar. 200 dollar. Hozirgi kundagi narx. Hozirgi kundagi narxlar. Agar komplekt deyishadigan bo'lsa, ashlarni qo'shib chiroyli qilib bir ter berasiz. Bu holda komplekt qilib, monitorlar desa, monitorlarimiz bor. Xo'p, aytib o'tinglar. Bunimiz Spark truli. Bu prostoy, birinchi pasani ruli. Bunisi 350 ming so'm bo'ladi. Bularimiz Matiz bor, Lacetti bor, Matiz Joydiki bor, Damas rullarimiz bor. Bular nech puldan nech pulga? Lacettilar 450 ming so'mdan, Matizniki bu mana Liganza rulga o'xshaydi. Matizniki ham 350 ming so'mdan. Next 3 rulimiz 400 ming so'm. Damaslar 300 mingdan. Xo'p, monitorimiz ham aytib beraylik. Bu Tes 2 monitor bo'ladi. Gentra bilan hozir Cobalt'ga qoldi bizda. Ha, Gentra bilan Cobalt'ga bor. Gentra bilan Cobalt'ga qoldi. Xo'p, bu qo'yadigan ama shu? Shu ramkasi bor. Monitor chiqarib, ustiga kiygiziladi, mashinaga qo'yib, provodalarni ulab qo'yadi. Bu qaysi mashinaniki? Bu Gentraniki. Gentraniki. Xo'p, necha pul qilib berasiz endi? Buni 120 dollardan qilib beramiz. 120 dollardan chiroyli qilib berdilar. Xo'p, qana funksiyalari bor endi? Bu YouTube-lari bor, a? YouTube-lari bor. Aha. Audio tizimlari yaxshilaydi. Yaxshilaydi. Navigator ulab olsangiz bo'ladi. Ha, navigator ulab olsa ham bo'ladi. Bo'ladi. Telefonda nima vazifa bajarsangiz, bunda ham xuddi shu vazifani qilsangiz bo'ladi. Android monitorlar. Dastlabki qilib chiqarib berasiz. Dastlabkimizdan bor. Chiroyli qilib beriladi. Xo'p, endi aka, hozir bag'i ko'pchiligiga dvorniklar ham kerak bo'ladi. Dvorniklarimiz ham kelgan. Malibu stilda. Hamma mashinaga bor misollari. Malibu, Captiva, Lacetti, Cobalt, Nexus 3, Nexus 2, Damas, Matiz, Tico, Sparklargacha bor. Necha puldan necha pulgacha? Bularni jupi 50 ming so'mdan beryapti. Jupi 50 ming so'mdan qilib. Artishlari vabshe zo'r. Qo'ygan odam mazza qilib olyapti. Aha, ko'pchilik Matizga ham, Sparkka ham xulos qo'ysa bo'laverar. Bular qo'ysa bo'laveradi. Hammasidan bor. Kimdirlar Matizga o'sha Malibu'dikini qo'yib olyapti, Gentraga ham Malibu'dikini. Qaysi ma'qul kelsa qo'yishyapti. Holatlari ham mana. Rezinkalari ham qalingina ekan. Rezinkasi ham qalin mana. Qo'ygan odam mazza qilib ishlatdi, xudo xolis. Bo'ladi. Ko'ryapti. Zo'r. Endi aka, antifrizlar qanaqa bo'lyapti? Antifrizlarimiz yangisi keldi, xudo xolis. Hali gradusi bo'ladimi? Ha, bularimiz mana 40 gradusgacha qilib qo'ygan. Holatlari zo'r. Germaniya bilan Rossiya sammesni qilingan, adashmasam bu. Optimga litrga olaman desa ham qilib beraverasiz. Optimga litrga desa hammasidan qilib beraverasiz. Chiroyli qilib beraverasiz. Endi hozir ko'pchilik qish kelyapti, bitta to'kib olib turib, noldan quyib qo'yishadi, yangilab. Noldan quyib qo'yishsa, xudo xolisa mana. Eng hozir Felixdan ham yaxshi bo'lib turibdi. Bularimiz sifati zo'r chiqyapti. Masalan, o'zimizni mashinaga ham shundan qo'ydik. Holatlari zo'r chiqyapti. Chiroyli qilib beraveradi. Zo'r. U tepadagilar nima edi? Ular salongaligi, masalan, yangi Malibu'lar, masalan, o'zimizni qora hali matrix qilib qo'yadigan nimalari kelgan. Ha, balon qoraytiradiganlari. Universal cleanerimiz
Alıge kozun nesidine lagi sepetürü yuup, yani çot gidiş kalab artıp olsa, kop kora bu bolar. Kop kora bu durur. Hop, yağlarımız kanal bol yaptı. Yağlarımız total labor, helix bor, total labor, yani 7 oil labor, bu da halısı. Çıralı akılakı belirler. Çıralı nahlar da, optum dese optum, dağına gelirse dağına gelirse. Neç bilden başlarım, neç bilge geçe? Hop, 70 milden, 65 milden kedi aradı. Tepe yakın, 85 milge davul var. Aha, hadda oy, mette kiksle var eken, benim şundan koyamam zor. Hemen maşinege bar eken de, en zor çıralı. Bunu optum gelen beri orası, kim dağına alın gelen beri orası. Dağına gelen beri aramız. Uzayına alıştır beri orası. Uzayımızdan alıştır. Kelitse alıştır beri orası. Zor eken. Dostlar, ben assortment görüyorsunuz. Nomelan kaldıramam, benim telefon kısalarını çıralı nahlada beri orası.